odamlar qo'rqmaydimi, eshikni ochmaydimi dedilar mana o'rtoq boshlovchi. Qayerda nechta odam turishi, Toshkent aholisi hozir qanchaligini ham biz aniq bilmaymiz. Va agarda bu ishni qilmasak, eng katta minusi nimada bo'ladi? Kimdir borib unga sen ro'yxatdan o't deyishi shart emas. Tirbandlikda turishda davom etamiz. 4-5 ta smenada o'qishda davom etamiz. Bog'chalarimizga navbatlar juda ham cho'zilib ketadi. Imkon qadar o'zi haqida ishonchli sifatli ma'lumot berish so'rab qolamiz. Ularni hozir ma'lumotni bilib olib, aha, sen o'zi aslida mana bu yerda yashirgansan u deb kim yoqib surib madalar qilish, qo'rqish, qayiqish bo'lishi mumkin-da. Bor ma'lumotdan foydalanamiz, yetmaganiga boramiz. Orolar qachonga tayyor bo'lish kerak eshigini ochib kutib olishga? Assalomu alaykum. Soat 20:00 va Milliy TV'da gapirmasak bo'lmaydi. Bugungi mavzuyimizni aytishdan avval aytib o'tish kerakki, har bir davlatni aholisi haqida ishonchli va mustahkam ma'lumotlarga ega bo'lishi uni iqtisodiyotini rivojlanishida muhim omil bo'lib xizmat qiladi. Nega? Deb so'rashingiz mumkin. Bu endi ikkinchi savol. Birinchi savol esa aynan mana shu bizni mavzuyimiz bilan bog'liq. U ham bo'lsa aholini ro'yxatga olish. Lekin u o'zi nima? Nima u aholini ro'yxatga olish? Bugun mana shu haqida gaplashamiz. Demak, ekspertlarga yuzlanaman, aholini ro'yxatga olish. Endi bir eshitirishda tushunarli, ha, ya'ni nechta aholi bor, sonni hisoblab chiqish, to'g'rimi? Lekin shunaqa bir oddiy narsami? Bitta shunga shuncha vohmami? Nima o'zi u? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Oddiy deb tuyulishi mumkin, aholini ro'yxatga olish. Faqatgina 1 2 3 4 deb sanab chiqishi mumkin yoki yana bir boshqa savol bo'lishi mumkin. 37 million bo'ldik yoki aholi to'g'risida ma'lumot yo'qmi degan. Rostanami? 37 million bo'ldi. Qanchaligimizni bilamiz-ku? Savol bo'lishi mumkin. Tabiiy hol. Lekin bu aholini ro'yxatga olish degani faqatgina aholini sanab chiqish emas. Uni aholi to'g'risidagi to'liq ma'lumotga ega bo'lish. Masalan, yosh, jins, maktab yoshidagi aholi qancha yoki mehnatga layoqatli yoshdagi aholi qancha, ular qanday sharoitda yashayapti. Ya'ni o'sha aholi punktigacha tushgan holda to'liq ma'lumotga ega bo'lish va mana shu ma'lumotlar asosida kelgusida dasturlarni 10 yilga, 15 yilga prognozlarni ishlab chiqish asosida ijtimoiy iqtisodiy sharoitlarni yaxshilash imkonini beradigan bazalarga ega bo'lish. Demak, tomoshabinlarga yana bir boshqacharoq so'z bilan aytadigan bo'lsak, demak, biz butun O'zbekiston aholisini nechta, ular kim, qanaqa odamlar, yoshi nechida, nima ish qiladi, qayerda yashaydi, o'shalarni bilganimizdan keyin biz shunga qarab turli iqtisodiy, ijtimoiy yangiliklar bo'lishi mumkin, normativlar, qonun-qoidalar, to'g'rimi? O'shalarni joriy qilayotganda biz mana shu ma'lumotlarga tayangan holda qilamiz, to'g'rimi? Mana oddigina bog'cha qancha bog'cha qurishimiz kerak yoki qancha shifoxona qurishimiz kerak. Mana shu masalalar ham to'liqligicha hal bo'lishi. Siz mana endi nega bu muhimligiga hozir o'tmoqdasiz? Bu yaxshi, bu haqida gaplashamiz. Negaki aholiga ham albatta qiziqdi, nimaga o'zi buni hozir bitta mavzu qilib chiqishdi deb. Nega bu muhimligi haqida gaplashishdan oldin kelinglar, so'rovnomaga qaraymiz-da biz bilib oldik. Lekin ko'chalarda odamlar bilishadimi, nima o'zi aholini ro'yxatga olish? Kelinglar, so'rovnomaga e'tiborimizni qaratsak. Bizga ham qiziq. Aholini ro'yxatga olish nima? Misol uchun yoshlar qancha tashkil etadi, necha foizini, yosh kattalar necha foizini tashkil qiladi, ayollar necha foizini, erkaklar necha foizini, shunaqa. Aholini ro'yxatga olish, aholini o'rganish, qancha aholi o'sganini bilish. Mana shu aholini ro'yxatga olishdi. Yo'q, bilmayman, narsam. Shu propiskani tushunaman. Aholini ro'yxatga olish, pasport seriyasi, PIN fili. U doimiy ro'yxatda turadigan yashovchilar, keyin keluvchi, masalan, mehmonlarimiz. O'shalari tushunami? Ha, ko'rdik, xalq orasida fikr bor, shakllangan. Albatta, kimdir shunchaki propiskaga olish demoqda. Bu ham alohida savol, lekin hali bunga ham kelamiz. Hammasi navbati bilan. Hozir xalq vakillariga yuzlanmoqchi edim. Sizlarning fikringizcha aholini ro'yxatga olish haqida munosabatingiz umuman sizlar uchun bu nima? Sizlarning ham fikringiz bir so'rovnomaning davomi sifatida. Hozir shu rolikni ko'rdik, asosan bir 85% bilishar ekan nimaligini. Bilishar ekan, u hozir aytib o'tdilar. Nechta odam tug'ildi, nechta qancha, mana bugungi kunga nechta odam borligi emas, faqat u narsa emas. U o'rganib chiqib, kim nima bilan shug'ullanadi. Sizlar eslay olasizlarmi, aholini ro'yxatga olish jarayonida ishtirok etganmisizlar, bo'lganmisizlar paytingizda? Oxirgi marta nechinchi yil bo'lgan?
89-yilda tashlasam, 89-yilda. Esingizdami? Esimizda. Esimizda. Ro'yxatga olish menimcha bugungi kunda juda ham zarur, chunki 89-yildan buyon agar hisoblab ko'rsak, salkam 35 yil o'tibdi. Ro'yxatga olishda hozir mana ekran orqali ko'rdik. Har bir odam bir qismdan har xil mavzuda aytdi, lekin to'liq narsa o'sha ro'yxatga olish. Bu yerda nafaqat tug'ilgan yili, uni nima ish bilan shug'ullanishi, kelib chiqishi, millati, qaysi tilda bilishi, bular hammasi ro'yxatga olishga kiriladi. Bu kelajakda bizga har taraflama yordam beradi. To'g'ri, lekin savol nima? Biz buni bilmaymizmi? Ular qachon tug'ilgan, ular yosh nechida? Yo, bular hammasi bazalarda bor. Borib bir martadan. Mana mumkinmi men gapirsam? Albatta. Men o'zimni tushuncham bo'yicha-da, mana hozir 35-36 yil deb oladigan bo'lsak, oxirgi marta ro'yxatga olingani o'sha yili tug'ilgan farzand 30 dan oshdi-da hozir. Demak, uni ham bolasi bor. Demak, bitta xonadonda oldin 4 kishi yashashgan bo'lsa, 8 tadir, 10 tadir. Demak, bog'chaga 100 ta bola sig'ayotgan bo'lsa, deylik, bitta rayon bo'yicha oladigan bo'lsa, 100 ta bola sig'ayotgan bo'lsa, hozir 150 tadir. Demak, bizga bitta bog'cha emas, yana bitta bog'cha. Men faqat bog'cha misolida gapiryapman. Yetta maktablar, men mana shunda deb tushunaman. Shuning uchun ro'yxatga olish kerak. Lekin ro'yxatga olishda, deylik, men o'zimdan kelib chiqib aytaman. O'zim Sergeli rayonida ro'yxatda turaman. O'sha yerda uy joyim bor. Lekin yashash asosiy yashash joyim Zangiota tumanida. Shuning uchun ham o'sha ro'yxatdan o'tganda ham mana saylovlar bo'ladi, boshqa bo'ladi. O'sha paytda men doim informatsiya berib qo'yaman mahallaga. Menga qog'oz jo'natmanglar deb o'zimni ogohlantirib qo'yaman. Men mana shunda deb tushunaman shu narsa. Rahmat, rahmat. Endi ekspertaga murojaat qilmoqchiman. Fikringizcha, mana shu aholini ro'yxatga olish nima degan savolga to'liq javob oldikmi yoki qo'shimcha bormi kimdadir? Endi bu yerda bitta narsani qo'shimcha qilish kerak. Barcha o'sha birlashgan millatlar tashkilotiga a'zo bo'lgan barcha davlatlar o'sha aholini ro'yxatga olishni o'tkazib boradi. Bu butun dunyoni o'sha rivojlanish darajasini hisoblash uchun ham kerak bo'lgan asosiy ma'lumotlardan bittasi bo'lib hisoblanadi. Endi o'sha aholini ro'yxatga olish bo'yicha O'zbekiston Respublikasida ham 611-sonli qonun qabul qilingan. Bu barcha jarayon qonun bilan tartibga solingan. Loyiha e'lon qilingan. To'g'rimi? Qaysi qabul qilingan qonun? Qonun qabul qilingan. Endi savol. Demak, mana muhim dedingiz, bog'chalar haqida gapirdik, to'g'rimi? Aholini ro'yxatga olish jarayonida nima bo'ladi? Mana uyga boriladimi, telefon qilinadimi, nima qilinadi? Shu savolga qisqacha javob bersam, shu aholini ro'yxatga olish jarayonida perepishchiklar bo'ladi, ya'ni ro'yxatga oluvchilar. Ro'yxatga oluvchilar har bitta o'ziga yuklatilgan normasi bor. Ya'ni shahar joyda 750 ta, 800 ta aholimiz, qishloq joyda 450 ta, 350 ta aholimiz. Ya'ni endi qishloq joylarda keng joylashishni inobatga olib, normasini qisqaroq qildik, ya'ni kamroq qildik. Endi shahar zich yashaydigan uchun normani ko'proq qildik. Ha, tushunarli. Ana endi savol yana mana shu aholini ro'yxatga olish bu katta loyiha, davlat miqyosidagi loyiha. Aniq bilib olishimiz kerak endi bizning ko'rib turgan tomoshabinlar uchun tushunarli bo'lishi uchun-da byudjeti qancha, nech pul ketadi buni hammasiga. Keyin beriladigan hamma savollar boshqacharoq ma'noga ega bo'ladi. Oldin pulini bilib olaylik. Nech pul ketadi buni hammasiga? Hozir mana bu savolga men yana to'liqroq javob olmoqchi edim. Ro'yxatga oluvchilar haqida gapirdilar. Keyingi savolga o'tishdan oldin mana ro'yxatga oluvchilarda kimlar ishtirok etadi? Shuni ham to'liqroq aytib o'tib ketsangiz. Ha. Kimlar? Mana shunda oldin pulini bilib olsak, ishtirok etadiganlarni ham oyligini hisoblash osonroq bo'ladi. Kim bo'ladi? Nima turibdi biz? Stolda nech pul aylanyapti? Endi matbuot anjumanlarida bir katta rezonansga, katta bahs-munozaralarga sabab bo'ldi bu summa aytilgan paytida. Jamshid aka, anaqa bo'yicha bular savol berdilarki, ya'ni kim ishtirok etadi? Ha, ularga o'tamiz. Ularga o'tamiz. O'tamiz. Byudjetini bilmoqchiman. Dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra 800 milliard talab etiladi. So'm. 800 milliard so'm dollarda bu 64 million. 5-65 million dollar atrofida. Shunday. 65-70 million dollar atrofida. Bularni albatta bu O'zbekiston uchun asosiy qismi hozirga aytilgandek ro'yxatga oluvchilarga beriladi. Ya'ni ro'yxatga oluvchilarni ish haqi sifatida 460 milliard so'm, ya'ni bir 60% taxminan ana ish haqi sifatida ajratilgan. 800 milliarddan 450 milliardi ish haqqiga ketadi, to'g'rimi? 60da, 460. 460, 460 milliard ish haqqiga. Demak, xo'p, ana endi savolga mana kimlar ishtirok etadi? Ana endi unga o'tsak bo'ladi.
kimlar bu o'sha aholini biz asosan o'ylaymiz uchastka nazirlari deb o'ylaymiz har bitta mahallada uchastkavoylar bor to'g'rimi balki boshqa odamlar ham ishtirok etar xalqimizni yaxshiroq to'laroq bilishi uchun shuni bilmoqchi edim mana hozir eshitamiz marhamat qanday o'sha ishchi tarkiblardan tashkil topgan xo'p agar chunki kechirasiz yana gapingizni bo'laman eshikni taqillatib agar uchastka xodimi keladigan bo'lsa ba'zilar glazokdan ko'radida ya'ni eshigimizni ochmasligimiz mumkin berkinadi qo'rqadi nima uchun keldi kimdir masalan ro'yxatda turmagan bo'ladi propiskasidan qo'rqadida darvozasini ochmasligi mumkin o'shaning uchun xalqimizga to'liqroq ishtirokchilar kimlar bo'ladi shu tomoshabinga ko'ra uff yana nima boshlab yana nima bo'ldi ekan degan fikrlarga boradi xotir olmanglar hammasi yaxshi bo'ladi degan umiddaman shunaqami to'g'ri bu jarayonda aholini ro'yxatga olish tadbir boshlangan paytda aholini ro'yxatga oluvchi sifatida muomala layoqatiga ega bo'lgan ixtiyoriy O'zbekiston Respublikasi fuqarosi ishtirok etishi mumkin. Muomala layoqatiga ega bo'lgan, ya'ni voyaga yetgan, gaplashishi biladigan, to'g'rimi? Davlat tilini biladigan, voyaga yetgan, muomala layoqatiga ega bo'lgan O'zbekiston Respublikasi fuqarosi ishtirok etishi mumkin. Bu ixtiyoriy ravishda, ya'ni ish haqi to'langan holda. Bunda mehnat shartnoma tuzilmaydi, lekin fuqaroviy huquqiy tusdagi shartnoma tuziladi. Mana shu shartnoma asosida qilingan ishlar dan kelib chiqqan holda ish haqi to'lanadi. Bu belgilangan muddatlar, ya'ni bir oydan sal ko'proq bo'lishi mumkin. Buni ichiga o'qitish, mana shu o'qitish jarayonida ishtirok etish va amaliy mashqlar bo'ladi. Amaliy mashqlardan, testlardan o'tgan. Ya'ni demak, tayinlanadi. Shunaqa mutaxassisliklar yo'qmi? Ular yaqin ishi bo'yicha yaqinda bir-biriga, ya'ni tayyor mutaxassis deb yo'naltirmaysizmi ularni? Bu yerda endi cheklovlar bo'lib qolishi mumkin-da, shuning uchun ixtiyoriy odam kelib ishtirok etishi. Nechta odam kerak bo'ladi? 63 mingdan ortiq odam jalb qilish rejasi. 63 ming. Endi bu vaqtinchalik ish deb qarasa bo'ladi. Loyiha qancha payt davom etadi? Ya'ni ijroni o'zi tayyorlanish boshqa emas, yoki ma'lumotlarni qayta ishlash saralash emas, joylarda ma'lumot yig'ilishi qancha periodga cho'ziladi? Bu taxminan bir oydan sal ko'proq muddat bo'ladi. Bu yerda yana shu narsani inobatga olish kerak. Internet orqali ro'yxatga olish ishlarini ham o'tkazish rejalashtirilgan. Ya'ni bizani o'zimizni aholi.stat.uz saytimiz bor. Shunda havola beriladi, ya'ni ssilka beriladi. Shu orqali biz axborot tizimi yaratganmiz. Mana shu axborot tizimiga kirgan holda o'z haqida ma'lumotni bemalol to'ldirish mumkin. To'g'ri aytdingiz. To'g'ri. Rahmat. Internet borasida bizda qanchalik internetdan biz faol foydalanamiz va bu bizni o'sha xarajatlarimizni qisqartiradi fikringiz bo'yicha. Oddiyroq tilda tushuntirib ketmoqchiman, ya'ni kim o'sha aholini ro'yxatga olishda ham davlatni ham o'sha aholini fuqaroni manfaatdorligi bor. Ya'ni kim o'sha fuqarolarni mana bular aytgandek mezonlar bo'yicha harakatlanish. Ya'ni kim agar biz internetga yoki o'sha axborot texnologiyalariga yuzlanadigan bo'lsak, bu albatta o'zining natijasini beradi. Ya'ni kim birinchi o'rinda beradi bu sifatli ma'lumot yig'ilishiga, ikkinchidan tezroq va samarali natija berishiga. Va o'sha har bitta fuqaroning yoniga kirganda, mana statistika o'sha agentligi tomonidan bu tajriba qilindi. Ya'ni kim O'zbekistonda 4 ta viloyatda tajribada qilib ko'rdik, to'g'rimi? Unga o'tishdan oldin internet bo'yicha to'xtalib o'ting, keyin tajribaga o'tamiz. Internet bo'yicha bormi, muammolar bormi yoki yaxshilandimi? Shuni aytmoqchimanki, ya'ni kim aytmoqchiman, shu tajribadan kelib chiqib turib, muammolar kelib chiqqanki, ya'ni kim o'sha internet qaysidir joylarda o'sha infratuzilmani yaxshiligi yoki yomonligi masalasi borligi. Va shuni natijasida shular bartaraf etilyapti. Ya'ni kim bosqichma-bosqich mana hozir aytib o'tishdi bular, o'sha mablag' tomonidan xarajat kamayganligi. Ya'ni kim o'sha joylarga masalan oldin qanaqa usulda foydalanilgan desak, ular o'sha qo'lyozma usulida qog'ozga to'ldirilgan, ishxonaga qaytib kelingan, o'sha shtabda boshqatdan yana internetga jo'natilar. Bu yerda juda ham vaqt sarflangan, ya'ni kim xarajat qilingan. Bu xarajatlar to'g'ridan to'g'ri qisqartirib, endi o'sha planshetlar orqali, ya'ni kim o'sha internet orqali joylanishi u yo'lga qo'yiladi. Bu albatta planshetlar orqali. Albatta. Ha, demak bu meni fikrimcha agar planshetga ma'lumotlar yig'ilsa, daftarga qog'ozga emas, demak bu o'sha raqamlashtirish yoki ma'lumotlarni saqlashni ancha tezlashtiradi. Birinchi qog'ozga, keyin raqamlashtirilmaydi, joyida raqamlashtirib ketiladi. Ular umumiy serverda turib, ma'lumotlar bittada yig'iladimi yoki uni bankka borsam qaysi filialdan ochdingiz kartani deydi-yu, o'sha yerga boring. Bu yerda ham shu tarqoq turadimi yoki ma'lumotlar? Yo'q, umumiy bitta bazaga yig'iladi. Baza bitta bazada va uni xavfsizligi ta'minlanganmi yo'q, menimcha shart emas. So'rash xat ta'minlangan, buni o'tgan mavzudan gaplashgandik. Xo'p, demak, qayta saqlanadi, keyin bu ro'yxatdagi narsalar, masalan, oxirgi ro'yxatdan o'tgan narsalar, masalan, bu yil bo'ladigan bo'lsa, misol uchun, bu ro'yxatlar o'sha bazada saqlanadimi? Qayerda saqlanadi? Bunga endi mutasaddi o'sha vazirlik
xavfsizlik jihatidan statistika agentligidagi joylashgan serverlarda joylashtiriladi, lekin shu narsani alohida e'tibor qaratish kerak, aytib o'tish kerak. Bu narsani masalan ism familiya yozilgan savolnomalar shaxsizlantirilgan holda umumiy jadvallarda shakllanadi xolos. Ya'ni bu yerda deylik masalan Ishniyozov Jamshid bo'ladigan bo'lsa, Ishniyozov Jamshidda to'liq ma'lumotlari serverda saqlanadi. Ya'ni boshqa bir uchinchi shaxsga taqalib ketishi oldin olingan, ya'ni shaxsizlantirilgan holda saqlanadi. Agentlikni serverlarida. Tizim qaraydi, odamlar bemalol u yoqqa bu yoqqa ma'lumotlarni nima uchun tarqatib yura olmaydi. Bu narsa bu masalada, ya'ni xavfsizlik, maxfiylik masalasida boyaga aytib o'tgan ro'yxatga oluvchi shaxslar bilan tuzilgan shartnomada bu narsa alohida band sifatida ko'rsatib o'tilgan, ya'ni xavfsizlik ta'minlashda, maxfiylik ta'minlashda ma'lumot suhbat olish jarayonida uchinchi shaxsga ko'rsatmasligi, planshet birovga bermasligi, bu taraflariga ro'yxatga oluvchi xodim javob beradi. Ma'lumotlar tushgandan keyin shifrlangan holda agentlikning saytiga borib chiqadi hamda deshifrovka bo'lib jadvallar asosida shakllanadi. Ya'ni endi hamma aytganingizni oddiy odam tilida aytib bering. Ya'ni kodlashtiriladi. Oddiygina masalan parol teramiz. Parol terganimizda уже faqatgina shu odamgina biladi o'sha parolni. U parolni ochishgina faqatgina agentlikni xodimlarining haqqi bor. Faqatgina shu shaxs javob beradi. Unga ham agar ma'lumot chiqib ketadigan bo'lsa, o'sha tegishli qonunlar, tegishli hujjatlar asosida javobgarlikka tortiladi. Planshet bo'yicha, demak, 460 milliard qayerga ketayotganini bildik. Bu o'sha 63 mingta ixtiyoriy, shu volontyor sifatida ishga kirgan odamlarga hozir bir daqiqa qolgan mablag' o'sha planshetga ketmoqdami yoki boshqa yana tashkiliy xarajatlar bormi? Mana 250 taqsimoti, budjet taqsimotini tushuntirib beraylik. 250 milliard dedik. Bu planshetga, ya'ni shu biz 63 ming degan bilan bu hamma 63 mingtasi ro'yxatga oluvchi shaxs hisoblanmaydi. Bu 54 mingdan ziyodroq shaxs ro'yxatga oluvchi hisoblanadi. Masalan, 7 ta ro'yxatga oluvchiga bitta instruktor nazorat sifatida qo'yilgan. Supervizorlar bor. Xuddi shunday taqsimlangan qilingan. 250 milliard planshetga ajratilgan. Buni endi hozir shunaqangi amalga oshirilyaptiki, Jahon banki tomonidan xarid qilish yo'lga qo'yilmoqda. Ya'ni bu 250 degani yana tejalish imkoniyati bor degani. Yana uzr, gapingizni to'liq davom ettiradigan bo'lsa, 90 milliardni masalan har xil kanselariya mollari bo'lishi mumkin, targ'ibot tashkilot ishlari bo'lishi mumkin. Hozirgidek mana xalq bilishi uchun har xil bannerlar, mana shu pulli mavzuni davom ettiramiz. Biz hozir reklama, keyin shunga qaytamiz, okey? Bizda hozir qisqa reklama, keyin esa biz studiyaga qaytamiz. Rahmat. Biz studiyaga qaytdik. Demak, biz milliardlar haqida gaplashayotgan edik. Xo'sh, qayerga keldik? Planshetlar taqsimoti va shu milliardlarning taqsimoti haqida gaplashayotgan edik. Demak, 63 mingta xodimni 54 mingtasi joylarda ishlasa, qolgan yana 9 mingtachasi, demak, ular boshqaruvda, tashkil ishlarida bo'ladi. Shunday. Ko'p emasmi boshqaruvda odam soni? Birinchi marta o'tkazayotganimiz sababli bu narsani ma'lumotlar sifatli bo'lishini ta'minlash maqsadida nazoratni mana shu sifat deganingizga men o'sha Birlashgan Millatlar tashkilotining saytida ham o'qidim-da va u yerda mana shu aholini ro'yxatga olishdagi eng keng tarqalgan muammolar haqida ham aytilgan. Ya'ni asosan nima muammolar bo'ladi? Mana aytilishi bo'yicha mayli, tribal conflict, war, borders not demarcated, bular haqida emas, inexperience turibdi, ya'ni tajribasizlik deyilgan. Lekin bilishimiz bo'yicha O'zbekiston o'zini o'sha mustaqillik davrida hali qilmagan bu ishni. Rostdan tajribamiz yo'q bunda. Bu oldindan bilasizmi tajribasizlik? Endi biz oldin qilmaganimiz uchun qanaqadir bir endi oldi olinmoqdan buni. Planshet deganimizdan keyin axborot texnologiyasi, xavfsizlikka haqida baribir gapirmasak to'xtalmasak bo'lmaydi bu narsani. Masalan, deylik, qog'oz ko'rinishida bo'ladigan bo'lsa, qog'ozda to'ldirib yoki sumkasiga yoki qo'lida ko'tarib yuradi ro'yxatga oluvchi. Har xil vaziyat bo'lishi mumkin. Ma'lumot yo'qotilishi mumkin. Kuch ishlatib ma'lumotlarni olib qo'yish holati bo'lishi mumkin yoki masalan endi qishloq joylarda bo'lishi mumkin, suvga oqib ketishi mumkin. Undan ham yomoni bor. Suvchilarning qora bozori yurib ketib qolishi mumkindan keyin. Xuddi shu masalani oldin olish. Tarqat ma'lumot bo'lib ketadi. Shu masalalarni oldin olish maqsadida planshetga tushgan ma'lumotlar jo'natilgandan keyin u planshetda ma'lumot qolmaydi. Bu tarafi bor. Ya'ni shaffoflik ta'minlanmayotgan ekanda. Xuddi shunday. Tushunarli. Qisqacha qo'shmoqchiman, ya'ni savolnomani tugatgandan keyin shu ro'yxatga oluvchi tugash
degan tugmani bosgandan keyin shu savolnoma anketasi shifrlanib, o'zi ochilmay qoladi. Qayta ochilmay qoladi. Yaxshi, zo'r bo'ldi. Endi tomoshabinlarga bu narsa muhim bo'lishi mumkin-da. Rostdan ham endi ma'lumotlarimiz kimga beramiz, keyin qanaqa saqlanadi degan savollar bo'lishi tabiiy. Planshetni ikkinchi qavatda, demak, keyin tarqatiladi deysiz. O'sha haqida sar kengroq aytasiz. Demak, nechta planshet o'zi olishni rejalashtirilmoqda va keyin qaysi o'sha sohalarga, kimlarga tarqatiladi? Endi boyaga aytganimizdek, ro'yxatga oluvchi shaxslar 54 mingdan oshiqroq xodim bo'ladigan bo'lsa, bularning barchasiga planshet olinadi, ya'ni 54 mingdan ziyodroq bo'ladi. Bu bizani shu aholini ro'yxatga olish tadbiri o'tkaziladi, keyin boyaga aytganimiz yana ikkita tadbir o'tkaziladi, unda foydalaniladi. Keyin endi uni tibbiyot sohasi bo'lishi mumkin, ta'lim sohasi bo'lishi mumkin. Qaysi sohalar? Demak, davlat sektoridagi kerakli bo'lgan joylarga tarqatiladi. Rahmat. Ana endi nima qiladi endi shuni qilmasak? Nima o'zgaradi? Qimadi, nima muammolar bo'lishi mumkin? Shartmi shuni qilish? Shuni oddiyroq tushuntirib bermoqchiman. Ya'ni kim aholini ro'yxatga olishimiz bizga o'zi nima beradi? Agar biz oddiy bir kichkina bir davlatda oila sifatida oladigan bo'lsak, masalan, siz oila boshi bo'ladigan bo'lsangiz yoki men oila boshi bo'ladigan bo'lsam, oilamga nima kerakligini men oldindan bila olaman. Ya'ni kim qaysi farzandimga qachon kontrakt to'lashim kerak? Aniqroq aytganda, men xarajatlarim bilan daromadlarimni prognoz qilishni boshlayman. Ya'ni kim qayerga nimani yo'naltirishni boshlayman. Ertaga, masalan, biz shu aholini ro'yxatga olish yakunlangandan keyin davlatda o'sha dasturlar qabul qilinishi, investitsiyalar kiritilishi, umuman olganda aholini bandligini ta'minlash, u juda ham katta nimada. Agar qaysi birini yo'naltirmoqchi bo'lsa, qaysi bir sohaga yo'naltirish kerak bo'lsa yoki investitsiya kiritish kerak bo'lsa, bizda ma'lumot bor. Ya'niki bizda oyna bor. Oynaga qarab turib, qaysi joyimiz oqsayotganligini, qaysi joyga biz kerakli e'tiborni qaratishimiz bizda yafor bir surati paydo bo'ladi. Boshqaruv paneli paydo bo'lar ekan-da o'shanda. Endi o'shanda qilingan qarorlar, ajratilayotgan misol uchun qayerga qanchalar byudjet ajratilish kerak. Mana siz ham aytingiz, qayerga bog'cha bitta kerakmi, ikkita bog'cha kerakmi, qanday hajmda, o'sha aniq-aniq bilib harakat qilamiz. Asosiy masala mana juda to'g'ri aytishdi. Mana biz ham hududlarda ko'p yuramiz. Ya'niki o'sha borganimizda qaysidir hududda bog'cha yoki maktab yoki qaysidir joyda, masalan, bizda dasturlar qabul qilinganda qancha ajratish normamiz, shu aholi sonidan kelib chiqib turib biz ajratamiz yoki yo'naltiramiz. Masalan, o'sha ular hozir men Sergelidanman deydi yoki boshqa viloyat, boshqa tumani bo'ladigan bo'lsa, o'sha biz ma'lumotni olgandan keyin qo'lda ma'lumot bor. 3 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan maktabgacha ta'lim yoshidagi bolalar nechta? Demak, bu joyda 3 ta bog'cha bor. Demak, bu joyga 3 ta bog'cha kamlik qiladi. Biz bekka yana 2 ta bog'cha qurishimiz kerak. Boshqa joyda bog'cha bor, u joyga bog'cha emas, u joyga maktab qurishimiz kerak. Yoki boshqa joy, shu bizni qurmoqchi bo'lgan, kelajakda qilinadigan ishlarimiz o'sha ma'lumotlardan kelib chiqib shakllanadi. Tushunarli. Mana yana bitta savol bersam maylimi? Ha, ha, albatta. Ro'yxatga olishni kengroq tushuntirib olasizmi? Mana shu ro'yxatga olganimizda biz avtobiografiyasi bilan birgalikda nima ish bilan shug'ullanishi, o'sha fuqaroni bugungi kunda nima qilayotganligi yoki ishsiz yurganligi bilan birgalikda o'sha yerda bitta savolni ko'rib qoldimki, qancha nechta tilni bilishi ham. Bugun mana yoshlarimiz juda ko'p tillarni bilishadi. Ro'yxatga olishda bu tilni nima ahamiyati bor? Nima uchun ko'p tillar? Rahmat, tushundik. Bu ya'ni o'sha ro'yxatga olish jarayondagi savollar, qayerdan tuzilgan, nima savollar. Bunga kelinglar, biroz keyinroq kelamiz. To'xtalamiz bunga alohida. Hozir savol shundan iboratki, mana ko'rsa davomida ham aytdik, biz oxirgi marotaba 89-yil aholini ro'yxatga olganmiz, to'g'rimi? Va barcha statistikalar ham mana biz yaqinda 37 million bo'ldik deyilgan statistika hammasi o'sha 89-yilgi ma'lumotni ustiga plus minus qilib kelingan. Va hozirda real kartina biroz boshqacha bo'lishi ham mumkin, to'g'rimi? Aholini sonini o'zida ham hattoki va qayerda nechta odam turishi, masalan, Toshkent aholisi hozir qanchaligini ham biz aniq bilmaymiz. Unda mana shu barcha yaqin yillarga ham qilingan qarorlar, xatti-harakatlar, ular nimaga asoslanib qilindi? Boyagi shu aytib o'tganimizdek, statistika agentligida aholi hisobi yuritib boriladi. Ya'ni joriy hisob, boyagi to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, 89-yildagi aholini ro'yxatga olish ma'lumotlari asosida, ya'ni tug'ilish, o'lim, ko'chib kelgan, ko'chib ketganlarni farqi o'rtasidagi ma'lumotlar asosida yuritib kelingan. To'g'ri. Xo'p, savol shunda, nimaga asoslanib unda bu har xil harakatlar amalga oshirilgan normativlar qabul qilingan? Bular o'sha hozir mana hamkasbimiz to'g'ri tushuntirdi, ya'ni o'z aholini o'sishi o'sha tug'ilish va o'limdagi plus saldo va ko'chib kelish va ko'chib ketishdagi plus saldoni oshib borish hisobiga shakllanib kelingan, lekin saldo bo'lsa, saldo. Bu plus nima degani? Ya'ni o'sha farqi hisobiga shakllanib kelgan. Masalan, 37 million shundan kelib chiqqan. Endi o'zi
aholini ro'yxatga olishda men nima bilan solishtirmoqchi edim? Mana siz shifokorga murojaat qilganingizda shifokor siz qaysidir nimadir bezovta qilayotgan haqida gapirasiz, lekin sizdan shifokor boshqa narsalarni so'rashni boshlaydi. Nima uchun? Chunki u tashxisni to'g'ri qo'yish uchun sizga unga ko'proq ma'lumot kerak, to'g'riroq ma'lumot kerak. Ya'ni aholini ro'yxatga olishda ma'lumotlari o'z uchga bo'linadi. Bu birinchisi, ya'ni shaxs, oila va uy xo'jaligi birinchi bo'limi, ikkinchi bo'limi korxonalar soni qancha, ishlovchilarni tarkibi bo'yicha, ya'ni mehnat resurslarini bandiga ishsizlarni tarkibi bo'yicha to'liq ma'lumot va uchinchisi bu uy xo'jalik fondi. Ya'ni biz yashab turgan uy joylarimizni qanday darajada ekanligini ham aniqlaymiz. Men bularni hammasini olaman. Xuddi shunaqa, ya'ni biz bu ma'lumotga ega bo'lganimizdan keyin, masalan, to'g'ri ma'lumot har qanday qarorni qabul qilishni osonlashtiradi. Demak, endi albatta 90-yil, 89-yilda oxirgi marta aholi ro'yxatga olish amalga oshirilgandan keyin u yog'iga setdingiz, mana shu o'lim va tug'ilish bilan plus minus qilingan, undan tashqari propiskani hisobiga biz bilganmiz qancha aholi taxminan kelyapti, ketyapti, shunga qarab turib qarorlar qilingan. Lekin aholini ro'yxatga olgandan keyin mana bu amalga oshirilgan harakatlar yanada samarador bo'ladi. Shundaymi? Ana endi savol, muhim ikkita savol bermoqchiman. Birinchisi bu, biz mana shu aholini ro'yxatga olishni amalga oshirganimizning eng katta plusi nimada? Va agarda bu ishni qilmasak, eng katta minusi nimada bo'ladi? Mana shu haqida gaplashaylik. Aniq endi bizga konkretika kerak-da. Birinchi navbatda bu ishonchli ma'lumot. Ishonchli ma'lumot har qanday, masalan, investitsion loyihami, tadbirkor nimanidir rejalashtiradimi? Chunki aholining tarkibidagi barcha ma'lumotlar kerak bo'lsa, o'sha investorlarga, tadbirkorlar uchun ham juda muhim. Sobir aka, shu yerda men aytib o'taman, to'g'ri. Mana ingliz tili haqida so'radilar-yu, ingliz tili qaysi tilni biladi deb. Men shunday o'yladim, mening ingliz tili maktabim bor-da, men uchun haqiqatan shu ma'lumot kerak. Men bilolmayman, nechta odam ingliz tili o'rganmoqchi, nechta odam biladi, ingliz tili ikkinchi tilga aylanib bo'ldimi, yo'qmi haligacha? O'shani misol uchun bilolmayman. Lekin men bu savollardan keyin miyamga yarq etib urdi-da, men kutyapman. Endi chiqishini kutaman. Mana shu statistikani. O'shanda men bila olaman. Nechta odam allaqachon bilar ekan va nechta odam agar o'sha savol bo'lsa, bilgan taqdirda ham nima ahamiyati bor? Men bozorni aniqlay olaman o'shanda, bila olaman. Ma'lumot darajasi. Aytmoqchimanki, mana chet tili nafaqat ingliz tili, rus tili, yana boshqa tillarimiz bor. Bu tillarni hozir yoshlarimiz juda ham yaxshi, ko'p yoshlarimiz biladi. Bu mana shu ro'yxatga olishda buni qanday o'rni bor, qanchalik va qanday foydasi bor yoshlarga? Nima uchun ko'rsatilishi kerak? O'sha qaysi tilni bilish kerak? Unga kelamiz. Ya'ni savollar ro'yxati mana hozir plus va minus aytaman, keyin bo'lsa savollar ro'yxatiga nimaga bu savollar tanlanganligiga o'tamiz. Marhamat. O'sha investitsion samaradorligi, mamlakatni investitsion samaradorligi oshishi uchun har qanday investorga o'sha aholini ma'lumot darajasi va til bilish darajasi muhim. U masalan o'sha qaysi bir davlatga investitsiya kiritadigan bo'lsa yoki qaysi bir sohaga investor investitsiya kiritadigan bo'lsa, birinchi navbatda u shu sohada yetarli kadrlar bormi, kadrlar salohiyati shunga yetarlimi yo'qmi degan savolni o'rganish kerak. Hozirgi kunda bizda nima bo'lyapti? Buni xususiy ya'ni agentliklar mana shu investorlarga bu jarayonni o'rganib so'rovnomalar o'tkazish natijasida aniqlik kiritib beradi. Qaysi joylarni faqat, to'g'rimi? Ha, u masalan nuqtali. Nuqtali joylarnigina aniqlab beryapti xolos, lekin bizda to'liq ishonchli ma'lumot. Chunki mana 1987-yilda Germaniyada o'tkazilgan o'sha masalan Germaniya juda ham bunaqa raqamlar bilan ishlashdan dunyodan birinchi raqamli davlat deyish mumkin. O'shanda ham Berlinda 180 ming aholi kam chiqqan, Bavariyada 120 ming aholi ko'p chiqqan. Mana shuni tekshirganda. Ha, o'sha aholini ro'yxatga olish natijasidan kelib chiqqan, bu nimaga olib kelganki? Nemischa hisob-kitob deymiz. Nemischa. Mana shularda ham shunaqangi yillar davomida o'zgarishlar bo'lib turadi. Ha, unda yaxshi, unda normal ekan. Agar nemis adashgan bo'lsa. Germaniyani qo'shmoqchiman azgina. Shu Germaniyada ro'yxatga olish jarayonida ishtirok etish majburiy ekan. To'g'ri. Fuqarolik burchida, to'g'rimi? Endi minusi, qilmasak nima bo'ladi? Eng katta minus nimada? Biz o'sha ma'lumotni aniq bilmasdan yuraveramiz, qarorlarimiz noto'g'ri bo'ladi. Fuqarolik burchi bo'ladigan bo'lsa, u qaysi paytda borishi mumkin? Masalan, har doim ham borib o'zi Etishadi. Ha, bitta deb bo'ladi. Bu kompaniya bo'lib amalga oshiriladi. O'sha savol ketayotgan paytida savolimizga javob olaylik-da. Aniqaymizmi? Aytib o'ta olasizmi, nechinchi qaysi yilga reja qilingan? Mana aytadi. Qaysi yilga reja qilingan? Qancha davom etadi? Yo'q, mana shu savolimga javob bermoqchiman. Masalan, men hozir o'zim xolisona borib
O'zimdan o'zim ro'yxatdan o'tishi mumkinmi? Uni qanaqadir chegaralangan vaqti bo'lishi kerak yoki oy, yil, qaysi oyda? Hozir biz shuni aytayapmiz-ku. Germaniyada, Yevropa davlatlarida xolisona odamlar o'zi borib ro'yxatdan o'tadi deyishdi. Eshitamiz, marhamat, javoblar. Bu narsani tartib o'rnatilgan, ya'ni 114-chi prezident qarori bilan bu narsa o'rnatilganki, 25-26 yillarda deyilgan, lekin alohida hujjat tasdiqlanadi. Bunda sana belgilanadi. Masalan, deylik, boyaga o'sha sinov tariqasida ro'yxatga olish tajribasi 21 yil 1-25 noyabr kunlarida belgilangan edi. Xuddi shunaqa sana belgilanadi va mana shu sanalar oralig'ida deylik 1-5 noyabr kunlari, men tajribani aytaman, 1-5 noyabr kunlari internet orqali aholi o'zi haqida ma'lumot berish imkoniyatiga ega bo'lgan. Sana e'lon qilingandan keyin xohlagan odam borib, o'sha xolisona o'tishi ham mumkin. Kimdir borib, unga san ro'yxatdan o't deyishi shart emas, o'zi ham borib shu ro'yxatdan o'tishi mumkin. Hech qanaqa borish shart emas. Bu narsani biz tajribada, ya'ni sinov tariqasida o'tkazganmiz, ya'ni 5 kun deganmiz, lekin bu kam deb o'zimizga xulosa qilganmiz. Uyda o'tirib internet orqali, sayt orqali kirib ro'yxatdan o'tish mumkin. Agar yo'q, internetdan foydalanmayman, o'zim haqimda ma'lumot internet orqali bermayman desa, ro'yxatga oluvchi shaxs uyga tashrif buyurgan holda o'sha planshet orqali u ham belgilangan muddat bo'ladi. Bu 3 oy oldin targ'ibot tashkilotchilari borilib beriladi. Undan oldin, ya'ni tushuntiriladi, qaysi qanday tartibda o'tish mumkinligi tushuntiriladi. Masalan, oddiygina saylovlarda qanaqa bo'ladi? To'g'ri. Bir oy oldin qanaqangi targ'ibot tashkilotchilari olib boriladi. Xuddi shunaqa 3 oy oldin ommaviy axborot vositalari, katta bannerlar, blogerlarga ham buyurtma berasizmi? Albatta. Albatta shu. Endi savol qarang, jahon tajribasini oladigan bo'lsak, mana hozir Germaniya aytib o'tildi. Kursdagi tayinlash jarayonida ko'rdimki, 3 asosiy uslubi bor ekan, usuli bor ekan. Ushbu mana shu aholini ro'yxatga olishda asosiy 3 usuli. Turli davlatlar har xil ishlar ekan. Skandinav davlatlar o'shani register based der ekan. Qolganlari yana qandaydir boshqa uslubi, an'anaviy uslubi bor, aralash. Ular haqida aytib bering va biz o'sha jahon tajribasini qaysi elementlarini biz o'zimizga olmoqdamiz namuna qilib. Marhamat. Boyaga, men qisqagina boyaga masalaga, ya'ni minus deganimizga oddiy xalq tilida tirbandlikda turishda davom etamiz, 4-5 smenada o'qishda davom etamiz. Bog'chalarimizga navbatlar juda ham cho'zilib ketadi. Xuddi shunaqa masalalar ko'tariladi. Shuning uchun imkon qadar fuqarolardan ham so'rab qolamiz, imkon qadar o'zi haqida ishonchli, sifatli ma'lumot berishni so'rab qolamiz. Bu nafaqat oldin mana Sobir aka aytganlaridek xalq davlatga soliq olish yoki harbiy maqsadda foydalangan bo'lsa, endi xalq uchun hamma narsa. Ya'ni xalqni biladigan bo'lsak, unga sharoit yaratib berish imkoniyati ko'proq bo'ladi. To'g'ri. Bitta misol, masalan, soat 9:30 10 da buxanka non olib kelinadi, 11 ga borsam yo'q, qolmagan. Masalan, shu taqsimoti ham to'g'ri qilinadi o'shanda. Misol uchun. Shu bilan yana masalan emlash jarayonlari. Bularda ham masalan o'sha aholi sonidan kelib chiqib poliklinikalarga tarqatiladigan bo'ladigan bo'lsa, deylik, o'sha hududda aholi ko'proq bo'ladigan bo'lsa yetmay qolishi mumkin, kamroq bo'ladigan bo'lsa ortiqcha bo'lib qolishi mumkin. Mana shu masalalar hal. Ana endi jahon tajribasi haqida gaplashamiz. Hozir biz reklamaga o'tamiz-da, keyin shunga o'tsak bo'ladi. Xo'p. Demak, bizda hozir qisqa reklama, keyin esa biz studiyaga qaytamiz. Rahmat. Biz yana studiyaga qaytdik. Sardar aka, mana shu 3 ta usul haqida aytib bering. Aniq-aniq qisqa-qisqa qilib, nima usullar? Aholini ro'yxatga olish usullari. Aholini ro'yxatga olish usullar, ya'ni birinchi usul bu an'anaviy usul, ya'ni qog'oz shaklida harbiy ro'yxatga oluvchi xonadonga borib, ma'lumotlarni oladi. Uyga yuboradi, ma'lumotlarni olib yuradi. Xuddi shunday. Ha. Ikkinchi usul bu, ya'ni smeshni usul deyiladi. Aralash usuli hamda ya'ni planshet olsa bo'ladi hamda internet qo'shsa ham bo'ladi, aralash usuli. Va 3-chi usuli bu aholini reyestri qo'llash. Administrative data degan so'zni ko'rdim o'shanda, ya'ni administrativ ma'lumotlardan foydalangan holda. Bu nima degan? Ma'muriy ma'lumotlar asosida ro'yxatga olish deyiladi. Bunda masalan oddiygina bizdan JSHR ma'lumotini kiritadigan bo'lsa, nima JSHR? Pasportdagi oxirgi 14 ta raqam. Ha, o'sha narsa. Jismoniy shaxslar to'g'risida. Raqamni masalan deylik kiritadigan bo'lsa, ba'zi ma'lumotlarimiz kelib chiqadi, lekin to'liq emas. Shunaqangi jahon davlatlari borki, mana shu ma'lumotlarni oladi, o'ziga kerakli ma'lumotni oladi. Deylik, til haqidagi ma'lumot bo'lmasligi mumkin, o'sha registrda
oddiy qilib aytganda, demak biz uyga borib so'rab yurmaymiz, bizda bor ma'lumotlardan foydalanamiz deganimi? Bor ma'lumotdan foydalanamiz, yetmaganiga boramiz. Yetmaganiga. Mana hozir Salim akalarning savoli bo'ldi, obyektivka degan narsa bor deysiz. Mana 3 savolingiz mana ayting. Mana siz hozir aytyapsizki, yetmayapti deyapsiz. Oddiygina bitta korxonani oladigan bo'lsak, kadr hamma narsani, til masalasida ham qaysi tilni bilasan degan joyi bor, qatti bitirding degan joyi bor. U bitirib turib ishlayaptimi yo ishlamayaptimi? O'sha bular aytgan investorga kerakmi o'sha kadr? Hamma narsasi bor-ku, o'sha administrativ manimcha kirsa kerak-a? Bu narsani biz inkor etmaymiz. Hozir raqamli iqtisodiyot juda ham rivojlanmoqda. Ayniqsa mygov.uz saytini bilmaydigan kam bo'lsa kerak, yo'q demayman, kam bo'lsa kerak, ma'lumot bor. Lekin jahon tajribasi shuni ko'rsatmoqdaki, shu hozirgi register based, ya'ni registrga asoslangan ro'yxatga olishga o'tgan davlatlar ham kamida bir marta an'anaviy usulda aholini ro'yxatga olgan. Tushunarli. Mana biz ko'rdikki, mana shu register based, ya'ni administrativ ma'lumotlardan foydalangan holda aholini ro'yxatga olish asosan Skandinav mamlakatlarida ekan. Bu narsani ko'rildi. Ya'ni rivojlangan mamlakatlar qo'yapti bemalol buni. Biz qaysi elementlarni olamiz? Biz nimalardan foydalanamiz? Bizni o'zimizni uslubimiz nimalardan tashkil topgan bo'ladi? Qisqacha ilmunda tushunarli qilib. Hozir baribir an'anaviy usulda qolamiz. Birinchi ro'yxatga olish tadbiri bo'lgandan keyin, bu juda keng ko'lamli bo'lgandan keyin an'anaviy usulda o'tkazamiz. Bunda raqamli texnologiyadan foydalanamiz. Baribir hozir aholi registri bizda to'liq mavjud emasligini ham inobatga olishimiz kerak. Aholi registri bu degani aholi haqida ma'lumotlar to'plangan bir qanaqadir bir baza. Baza. Ma'lumotlar. To'liq emas. Xo'p, ana endi aniq rejani A'dan oxirgacha, ya'ni nimadan boshlanadi, qachon bo'ladi, necha oy davom etadi, keyin qanaqa u ma'lumotlar ishlanadi, qanaqa yig'iladi ma'lumot, hammasini aytib bering. Faqat undan avval tomoshabinlar o'ylantirayotgan savol bo'lishi mumkin. Ular mana shu aholi ro'yxatga olishdan qo'rqishga, hayiqishga asoslari bormi? Misol uchun, o'zi o'sha propiska masalasi deydi, ya'ni muqim bosh joyda ro'yxatdan o'tgan, lekin hozir boshqa joyda ishlab, o'qib yurgan, ishlab yurgan bo'lishi mumkin. Deylik, ishlayotgani ham o'sha rasman ishlamayotgandir. Deb misol uchun, ularni hozir ma'lumotini bilib olib, aha, sen o'zi asrida mana bu yerda yashirgansan u deb kim u yoqqa surib, madalar qilish, qo'rqish, hayiqish bo'lishi mumkin-da. O'sha ishini ham ochishmaydi, hozir kelib taqlatsa bo'l, ochmaydi, nima deyishadi? Qanaqa xavflar bor, aytinglar. O'zi aholini ro'yxatga olish jarayoni 3 ta etapga bo'linadi. Ya'ni birinchi etapi shu me'yoriy huquq hujjatlarini. To'xtang. Aholini hayiqishga asosi bormi? Yo ishini bemalol ochursang hech nima qilmaydimi? To'g'risini aytursinmi, hamma ma'lumotlar? Shu joyda bilasiz, aytib ketmoqchiman. Bo'lishi mumkin. Ya'ni kim nimaga bo'ladi? Uni tushunmasa bo'ladi. Aholini, masalan, fuqaro, masalan, shaxsan men o'zimda ham nimadir masala yangilik bo'ladigan bo'lsa, men uni tushunmasam, tegiga yetmasam, menda e'tiroz bo'lishi mumkin, tushungunimcha. Shuning uchun mana hozir bular aytib o'tishgan mablag' bor-ku, shu mablag'da ham shu narsa ko'rsatilgan, ya'ni kim fuqarolarga aholini ro'yxatga olish nima uchun kerakligini targ'ibot qilib tushuntiradi. Ya'ni kim o'sha fuqaroni uyiga, masalan, bular hozir nima ichki ishlar xodimlari boshqalar aytishki, unaqa emas, oddiy fuqaro kimdir ro'yxatga oladigan o'sha xodim borsa, uni guvohnomasi bo'ladi, boshqasi bo'ladi, u borib ro'yxatga olgani borganda u fuqarodan ma'lumot bo'lish kerak, u odam nimaga kelganligi haqida. Chunki biz o'shani targ'ibotini qilishimiz kerak. Ya'ni kim ijtimoiy saytlardanmi? U eng katta muammolardan bittasi bu. Ya'ni kim o'sha mana hozir ko'rdik-ku, fuqarolarda qanchadir tushuncha bor, qanchadir tushuncha yo'q. Bu biz o'sha yetkazilmayotganidan sabab. Agar buni to'g'ri yetkazilsa, aholiga bu o'tgandan keyin nima berilishi bilinsa, u odam bilgandan keyin bunga e'tiroz bo'lmaydi, shubha paydo bo'lmaydi. Ya'ni kim qaytanga to'g'ri ma'lumot berishga o'tadi aholi. Nimaga? Sababi bu odam bilishi kerak, chunki agar u o'zini farzandini uchtaligini aytsa, bittasi bog'cha yoshida, bittasi maktab yoshida, bittasi oliy ta'limda o'qishini yoki o'zini mablag'ini o'sha ishlayotgan joyini ishlamayotganligini, aholi bandlik masalasi ham bor bu yerda. Yoki qaysidir qarindoshi, masalan, nogironlik bo'lgan shaxs bo'lishi mumkin, savollilarda bor. O'sha savollilardan kelib chiqib turib, ma'lumotlar bazasini shakllanishini fuqaro biladigan bo'lsa, hech qanaqa bu yerda cho'chish bo'lmaydi. Tushunarli. Endi eshikni ochmasa, unda nima qilinadi? Ular bilan nima qilasizlar? Eshik ochmadi baribir, yo'q deydi. Mahalla o'zini-o'zi boshqarish organlari o'sha mahalla xodimlaridan 7likka murojaat qilasizlar. 7lik kelib, endi eshikmat aka, ochmasangiz bo'lmaydi eshikni. Yo'q, tartibi bor. Bu yerda bitta narsa qonunda belgilanganki, o'sha agar fuqaro o'zini uyida o'tkazishni, kiritishni xohlamasa,
mahallada tashkil etilgan maxsus joyi bor, o'sha yerda intervyuerlar o'tiradi, u borib o'sha joyda berib kelish huquqi ham belgilangan. Ya'ni uyiga kiritishni xohlamasa, alohida ajratilgan joyga ham borib statsionarda berib kelish huquqi bor. Rahmat Sobir aka, hozir bizda lavha bor, buni shu muhimligini xalqni o'zi ham qanchalik anglamoqda shuni ko'rishimiz mumkin. Marhamat. Har bir davlat o'zining aholisini, millati, yoshi, jinsi hammasini qatlamlarga bo'lib hisoblab chiqargan. Bu nimaga foyda keltiradi deb o'ylaysiz? Bilmayman. Aholi o'sgan sari rivojlanish ham katta bo'ladi, bilasizmi? O'zgarishlar, shunga qarab harakatlar. Buni bilmadim to'g'risi. Bu to'g'risi ma'lumotim yo'q-da. Men ko'p davlatlarni ko'ramizki, aholi ko'p davlatlarda ham yetarlicha bo'lmaydi-da, taqchillik bo'ladi. Ya'ni aholi kam davlatlarda tahsil bo'ladi. Shuning uchun aholi o'rtacha 1x oladigan bo'lsa, aholi norma bo'ladigan bo'lsa, rivojlanishi ham yaxshi aholiga bo'lsa. Menimcha shu jahon iqtisodiyotining rivojlanishiga kerak bo'ladi asosan. Chunki qaysi qatlamdagi odamlar yoki masalan qaysi bir oliy ma'lumotli adinli bo'ladi, ayol anaqadagi masalan ma'lumotli oilalar, ayollar ko'pmi, erkaklar ko'pmi, necha yoshdan necha yoshgacha masalan yashashga bo'lgan intilishi, ularni hayotda tutgan o'rni, qaysi yoshdan qaysi yoshgacha nima desam ekan, ular hech narsa ishsiz, o'shalarni bilib o'sha qatlam bilan ishlash uchun asosan bu narsa kerak narsa. Bilmadim nima uchun kerakligini. Ochiqda yo'q, bilmadim. Iqtisodiy ko'rsatkichlar hamma narsa shunga bog'liqda. Kerak deb o'ylayman. Har tomonlama rivojlanish uchun. Bu davlatni nechog'lik rivojlanish uchun. Davlatni nechog'lik aqlliligi, bizni avlodlarimizni qanaqaligi, bizni masalan salohiyatimiz qanaqaligini ko'rsatadigan narsa. Ha, ko'rib turibmizki, ko'plab yurtdoshlarimiz bilishar ekan, fuqarolar xabari bor, nimaga foyda keltirish bo'yicha. Ana endi rejaga qaytamiz, o'sha haqida o'z gapirmoqchi edik. Demak, nimadan boshlanadi, qanday bosqichlardan iborat, qanday ma'lumotlar yig'iladi va umuman fuqarolar qachonga tayyor bo'lish kerak eshigini ochib kutib olishga? Shu boya aytganimdek, shu aholini ro'yxatga olish 3 ta bosqichdan iborat. Ya'ni birinchi bosqich bu 3 yil, aholini ro'yxatga olish o'tkazishdan oldindan 3 yildan oldin, ya'ni me'yoriy huquqiy bazani tayyorgarlik ko'rish, ham targ'ibot tashviqotlarini, ishlarini bajarish hamda sxematik xaritalarni, keyin demak, targ'ibot tashviqot ishlari. Bu degani mana nima ko'rsatuvlar bo'lishi mumkin, biz tushuntirib beramiz. Undan tashqari har xil bannerlar, keyin misol uchun odam gavjum bo'lgan joylarda radiolarni qo'yib odamlarga ma'lumot berish, ma'lumot tarqatib to'g'ri yo'nalishni berish, ya'ni shu boya aytganingizdek, aholini ro'yxatga olishning to'g'ri ma'nosini tushuntirish. Ha, albatta, ular o'zi ruhan va aqlan ham tayyor bo'lish kerak bu narsa nimaligiga. Ikkinchi etap, ya'ni asosiy etap u aholini ro'yxatga o'tkazishni o'zi. Ya'ni yo'q, sxema nimadir deb aytdingiz. Sxematik xaritalar. Nima u? Bu geografik informatsion tizim o'shami? Ha. Yo'llar nomi, hamma narsa belgilab chiqilgan. Bizda bu bo'yicha oqsardik oldin, hozir yaxshilandimi bu narsalar? Mana biz sinov tariqasida aholini ro'yxatga olishni o'tkazdik. Ya'ni biz ananaviy usulda o'tkazdik, hamda xaritani ham ananaviy usulda o'tkazdik. Ya'ni qog'oz shaklida uni chiqardik, kadastr agentligiga murojaat qilib, buni mablag' asosida ular bizga ma'lumotlarni qilib berdi, hamda bizdan ro'yxatga oluvchilarimiz katta xaritani olib, bu ham bir tajriba bo'ldi, bu ham bir sinov bo'ldi. Hozir mana kelayotgan aholini ro'yxatga olishga biz elektron, ya'ni geoaxborot tizimlarini qo'llamoqchimiz. Shu kadastr agentligi bilan hamkorlikda, hamda Uskosmos agentligi hamkorlikda. Rahmat. Demak, Sobir aka aytgandek, o'sha qayerda qanchadir uy bor, qayerda kadastrdan o'tgan bo'lsa, shu uylar, nechta aholi bor o'tdi, qayerga borib so'rash kerak, hammasini bilamiz. Manzil ro'yxati shakllanish kerak. Bu masalan, intervyu ro'yxatga oluvchi aniq vaqt yo'qotmasligi uchun, unda adashib bormasligi uchun aniq ma'lumot qo'lida bo'lishi kerak. Bittaga esa shaharda ham nog'ira, bu yerda dala bo'lish kerak edi-yu, deydi. Har bitta ro'yxatga oluvchida o'ziga bo'lgan ro'yxat bo'ladi, ya'ni ko'chama-ko'cha ro'yxati bo'ladi, o'zining uchastkasining ro'yxati bo'ladi. Adashmasligi uchun har bitta xonadon raqam bo'lishi kerak. Toshkentda juda qiynov, kadastrsiz uylar rosa ko'p-ku, minglab uylar o'lib ketdi. Nima qilasiz ularni endi? Uskosmos uni aniqlab beradi. Uskosmos aniqlab beradi. Yaxshi, yaxshi. Unda hech qanaqa muammo bo'lmaydi, chunki uni
millimetr santimetrgacha aniq ko'rsatib beraman. Ana bo'lmasa, ko'rdinglarmi, uyqurotganlar bekinomaysa bizdan. Bab ko'smasan topib olamiz. Barib kelib ro'yxatga olib ketamiz. Keyingi bosqa joyini o'zida, ya'ni amaliy ish, ma'lumot yig'ilish. Demak, uyma-uy boriladi. Bu bittasi internetdan ma'lumotlar ixtiyoriy to'ldirishi mumkin. Xo'plik, mana holat bo'ldi. Oilada 5 kishi, endi ikkitasi yoshroq yigitlar, qizlar, to'y yosh, zamonaviy. Ular internetdan to'ldirib qo'ydi o'zi uchun. Lekin bab shu uyga borasiz-ku, ota-onasi qolgan 3 tadan olish kerak. Jahon tajribasiga tayangan holda ish tutiladi. Ya'ni qanaqa to'g'ri internetdan o'tgan bo'lishi mumkin yoki masalan men o'zim ishxonadan o'tirib o'zim haqimda ma'lumot o'rgangan bo'lishim mumkin. Bunda ma'lumotni to'liqligini ta'minlash maqsadida internet orqali o'tgan aholi to'g'risidagi ma'lumot uchastkalarga tarqatib beriladi. Masalan deylik, men ro'yxatga oluvchiman. 750 ta odamni ro'yxatga olishim kerak deylik 15 kunda. Shundan 50 tasi deylik, mana 300 tasi internet orqali o'tgan. Menga ro'yxat keladi, ism familiyasi va oilasidan necha kishiligi. Xonadonga tezlashtirar ekan jarayonni. Xonaga kir, xonadonga boraman. Siz internet orqali o'tgan ekansiz. Bizdagi ma'lumotga ko'ra siz deylik 3 kishi ro'yxatdan o'tgan ekan, lekin mahalladagi ma'lumotga ko'ra 5 ta ekan, ikkitasi qolib ketgan ekan. O'sha shunaqa narsalar bor, ya'ni qolgan ikkitasini qo'shib to'g'ri. Yaxshi, yaxshi. Demak, ma'lumot olib bo'lindi, keyin uni qayta ishlash bor, ya'ni salomjonlash deydi-ku. Ingliz tilida datadan information o'tkaziladi, danidan ma'lumotga. Nima u, qanaqa qilinadi? O'sha ma'lumotlar asosiy bazaga shu aholini ro'yxatga olish jarayon tugashdan keyin shu hamma ma'lumotlar yagona bazaga tushadi. Ma'lumotlar Jamshid aka aytganidek shaxsizlantiriladi. Hamda keyin o'sha chiquvchi jadvallar asosida, ya'ni jadval asosida, qani har bitta ko'rsatkich bo'yicha bir yildan keyin, ya'ni tahlildan keyin shu aholimizga oshkor etiladi. Ha, ha. 2-3 ta oydan keyin chiqadi bu ma'lumot. Qaysi yil, qaysi oyda bizda mana shu to'liq ma'lumotlar bo'ladi, maza qilib o'qib ko'rib, ha, shunaqa ekanmi deb hayron qolib o'tiramiz. Endi boyaga aytilgandek, ochiq ma'lumot bo'ladimi bu? Ma'lumotlar ochiq bo'ladimi? Ma'lumotlar belgilangan tartibda jadvallarda beriladi va u saytlarga joylanib boriladi, to'plamlarda chop etiladi. U jadvallarga kirmagan ma'lumotlarni so'rov asosida olish imkoniyati beriladi. Qachonga? Qaysi yil, qaysi oy? Bu hozir aniq sanasini aytish mushkul, chunki prognoz 27-yil oxirlarida. Ya'ni 26-yil agar o'tkazadigan bo'lsak. Demak, biz bildikki, aholini ro'yxatga olish o'zi nima kerakligini tushunib oldik. Bu statistikalarni, umuman ma'lumotlarni aniq-aniq ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Shuning hisobida biz budjet taqsimoti bo'ladimi, o'sha infrastruktura taqsimoti bilan nechta bog'cha, maktab qurish kerak, kasalxona, hammasini bilamiz. Prognozlar aniq qila olamiz va tashqaridan kelayotgan investitsiyalar, katta kompaniyalar ham bizdagi holatni aniq biladi. O 89-yil ustiga plus minus qilinmagan nima yaxni ma'lumotlar deydi, o'shandan bila oladi. Juda ham yaxshi. Demak, bu o'sha bizga iqtisodiy istiqbollarni va'da qilmoqda. 27-yilda dedingizmi? Yomon emas. 26-da o'tkaziladigan bo'lsa. Ha, 26-da o'tkaziladigan bo'lsa. Mayli, mayli, yashab tursak ko'rarmiz. Shuning bilan bugun kursimiz o'zini xosiga yetdi. Umid qilamanki, yangi bir tushunchaga ega bo'ldingiz. Men uchun bu yengillik bo'ldi. Sizlar uchun ham deb o'ylayman. Rahmat. Keyin kursida ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Kursni boshida o'z nima mavzu bilmayapti-da, hozir oxirida hamma muhokama qilyapti. Hozir bitta narsa bo'lyapti, o'rta boshlovchi sizga ham savolim bor. Bilasizmi? Oldinglik turib oldimmi? Himoya. Menga qarang, masalan, men gapimni tugatib oling. Gapni londasini yetaymi men? Ayting. Siz haqsiz. Mana oddigina Koreya misolida K-pop degan har xil masalan koreys yulduzlari bor, boshqa shularni ishtirokida xalqqa kirib borishadiki, xalq shuni tushunsin. O'z haqida xuddi shunaqa masalan oddigina boy aytib o'tganlardek blogerlarni qatnashtirish. Qatlam bor. Asosiy hozir yoshlarimiz telefonda, Instagramda, Telegramda agar 15 sekundli, 20 sekundli videoni qilsak, 40 minutlik ham kerak emas. Yumor bilan chiroyli qilib ham tushuntirsa, odamga qiziqroq qilib tushuntirish kerak.